Tagimdan kiyib olganman, qara. Mana futbolka. Tezroq bo'linglar, tanaffus tugadi hozir 5 minutga. Hozir. Tezroq bo'linglar, biz ham kiyinishimiz kerak. Kerak. Ey, men qolib ketdim, to'xtanglar ey. Bo'yma-bo'y saflan. Sani formang qani? Ustoz, man kasal edim. Kasal bo'lsang chiq o'tir. Sani krossovkang qani? Uyda qolib ketdi, ustoz. Nimaga o'zing qolmading uyda deydi hozir. O'zing nimaga uyda qolmading? Nimaga shiming qolib ketmadi uyda? Gaplashma! Agar tuflingni izi qolsa, o'zing tozalaysan. Xo'p, ustoz. Hamma o'ngga 5 круг yuguramiz. Шагом марш! Safdan chiqma! In questo caso direi proprio che non è una tragedia, non è. Nag'ma qilma, yugur! Xo'p. Yon tomonga, ha, qizlar. Tizzaga urib, tizzaga urib, ha. Endi badan tarbiya mashqlarini o'tamiz. Ustoz, qizi bo'ldik-ku, futbol o'ynaylik endi. Ko'p gapirma, kel bu yoqqa. Mashqlarni o'rgat bolalarga. Yelkalarni 4 marta oldinga, 4 marta orqaga aylantiramiz. Ey! Boshdan boshla birinchi. Boshdan 4 marta oldinga, 4 marta orqaga aylantiramiz, shunday qilib. Endi o'ng qo'l tepaga, chap qo'l pastga, ana bunday qilamiz, ketdik. Endi bellarni 4 marta chapga, 4 marta o'ngga aylantiramiz. Qaychisimon qolib ketdi. Jumayeva, shu bitta qizni bering, komissiya kelibdi ekan. Shu oynalarni artib chiqsin. Ana, tursan bor. Ke qizim, o'zi ikkita trezacha. Koptok qani? Endi sanlarga koptok kerak. Yes. Qani? Hammang 1-2 ga sana. 1 2 1 2 1 2 1. Bugungi darsimiz futbolni tarixini o'rganish. Fut degani oyoq. Bol degani koptok. Ustoz, qo'lingizda to'p bilan futbol o'ynaylik. O, bu yangi koptok. Komissiya kelsa so'raydi. Futbolni vatani Angliya. Bo'pti. Mana, olinglar. Ozgina o'ynaylik. Koptok top kel bu yoqqa. Tanaffus bo'ldi, bor darsingga yo'qol hammang. Ozgina o'ynaylik, tashla. Yoshlik sani o'ylamagan.